Assalamu alaikum dostlar. Bugun sizlarni PK deb nomlangan xulosaviy va juda ko'p chuqur ma'nolarga ega bo'lgan ajoyib film bilan tanishtirib o'tamiz. Ushbu film yer sharini o'rganish uchun kelgan va hindlarga asl dinni tanitgan PK ismli o'zga sayyoralik do'stimiz haqida bo'ladi. Ma, hamma odamlar yalang'och yurishadimi? Bu g'alati ko'rmaydimi? Ana bu qarg'a yalang'och o'tiribdi-yu. Nima bu g'alati ko'rmaydimi? PK ilk bor yerga tashrif buyurganidanoq birinchi uchratgan insoni firibgar o'g'ri bo'lib chiqadi. U PKni samoviy kemani chaqiradigan boshqaruv pultini o'g'irlab ketadi. U boshqaruv pultisiz o'z sayyorasiga qayta olmasdi. PK gapirishni ham bilmasdi. U yolg'iz va chorasiz qolgandi. U faqat bir narsani, endi sayyorasiga qanday qaytishni o'ylardi. Ko'rib turganingiz Jagu ismli keyingi qahramonimiz Belgiyada telejurnalistikadan dars berib yurgan paytlarida Pokistonlik Sarfaroz ismli yigitni uchratadi. Ular o'rtasida paydo bo'lgan muhabbat sof va abadiy edi. Ko'p o'tmay Jagu bu haqda ota-onasiga aytishga qaror qiladi. Ammo Jaguning otasi Sarfarozning Pokistonlik ekanini eshitib, uni musulmon ekanini tushunadi va vahimada zudlik bilan Tapas Fijining oldiga boradi. Tapas Fiji o'zini Tangri bilan gaplashayotgandek qilib ko'rsatib, odamlarni aldab, ularga bashoratlar qilar. Jaguning otasi esa Tapas Fijining eng ko'p tinglovchilaridan biri edi. Shu sabab ularning oilasini hayot tarzi to'lig'icha Tapas Fiji bilan bog'liq bo'lib qolgan. Shuning uchun ham Jaguning otasi birinchi bo'lib Tapas Fijining oldiga borgandi. U yerda Tapas Fiji Sarfaroz Jaguni tashlab ketishi haqida bashorat qiladi. Bundan jahli chiqqan Jagu Tapas Fijining bashoratlari yolg'on ekanini isbotlash uchun Sarfarozga ertani o'zidayoq turmush qurishlarini taklif qiladi. Ertasi kuni Jagu nikoh marosimida Sarfarozning kelishini kutib o'tirgan paytda bir bolakay unga xat olib keladi. Xatda yigit bu to'y ikki insonning o'rtasida emas, balki ikki oilaning o'rtasida bo'lishini aytib, oilasidagilarni ko'ngliga azob bermaslik uchun nikoh marosimiga kela olmasligini yozgandi. Qalbi tilka pora bo'lgan Jagu o'z shahriga, Dehliga qaytadi. Va yangiliklarni uzatuvchi telekanallardan birida ishlay boshlaydi. Kunlarning birida Jagu PKni ehson qutisidan pul olayotgan paytida uchratib qoladi. PKni o'g'rilik ustida tutib olib, kaltaklamoqchi bo'lishadi, ammo PK yuziga ma'budlarning rasmini yopishtirib olgani sabab uni hech kim ura olmaydi. Unda mana bu rasmlarni nega yopishtirib olding? O'z-o'zini mudofa qilish. Jagu PKni kuzatishda davom etadi va PKni atayin jamoat tartibini buzish orqali qamoqxonadan boshpana sifatida foydalanayotganini ko'radi. Jagu navbatchidan bir soatga ruxsat olib, PK bilan gaplashish uchun uni yoniga kiradi va PKga muxbir ekanini aytib, u haqda batafsilroq ma'lumot so'raydi. PK o'zga sayyoradan ekanini aytib, Jaguga barcha boshdan kechirganlarini aytib beradi. PK boshqaruv pultini yo'qotganidan so'ng juda ham ko'p qiyinchiliklarga duch kelgandi. Amallab kechirayotgan kunlarining birida uni mashina urib ketadi. O'ziga kelganida esa mashina haydovchisi PKni avtohalokat tufayli tildan qo'yilgan deb o'ylab, o'zi bilan olib ketadi. PK gapirishni o'rganish uchun kimnidir qo'lini ushlashi kerak edi. U mashinani haydab ketayotgan og'ani qo'lini ushlaydi. Og'a buni noto'g'ri qabul qilib, PKni yengil tabiatli qizlarning oldiga olib boradi va PK u yerdagi qizni qo'lini ushlab gapirishni o'rganadi. Ertasi kuni PK og'adan boshqaruv pultini topishda yordam berishini so'raydi. PK pultini qidirib, politsiyachilar, yo'lovchi va sotuvchilar kimdan so'ramasin, faqat bitta javobni eshitardi. Boshqaruv pultingni men qayerdan bilay? Xudo biladi qayerda qolganini. Buni eshitgan PK do'kondan ma'bud sotib olib, undan boshqaruv pultini so'ray boshlaydi. Va ko'p o'tmay, ma'budni do'konga qaytarib olib kelib, uni ishlamayotgani va quvvati tugaganligida taxmin qilayotganini aytadi. Sotuvchi esa uni batareykasiz qilib yasaganini aytadi. Shunda PK hayratlanib, buni siz yaratganmisiz yoki bu sizni yaratganmi deya savol beradi. Sotuvchi, bizni hammamizni Xudo yaratgan. Biz esa uni haykalchalarini yasab, ular orqali Xudoga ibodat qilamiz deya javob beradi. PK haykalda ovoz uzatkichlari yo'qligini aytganida esa sotuvchi Xudo uzatkichlarsiz, to'g'ridan to'g'ri eshitishini aytadi. Shunda PK, unda haykalchalarning nima keragi bor deya so'raganida,
uni u yerdan quvib solishadi. Mana shu tarzda Pike juda ko'p dinlar va urf-odatlar chalkashliklarini ko'radi. Meni gunohlaring uchun Tangrim xoshga tortilgan, uyalmaysanmi? Xoshga? Qachon? 2000 yil muqaddam. Nasroniylar ibodatxonasida musallas tursa, musulmonlar masjidida undan uzoqroq yurish haqida gapirilardi. Hindlarda bevalar oq kiyim kiysa, boshqalar oq kiyimni to'ylarda kiyib, o'limda qora kiyilishini aytishardi. Qora chimmatda yurgan musulmonlarni ko'rib, ulardan kim o'lganini so'raganida esa, uni ularni eri quvib soladi. PK bir-biridan mutlaq farq qiladigan bu dinlarni ko'rib, hech narsani tushuna olmay bosh qotgandi. Bu nima ahvol? Nahotki Xudo ko'p bo'lsa-yu, ularning har birini din deb atalmoq o'z kompaniyasi va o'z menejerlari bo'lsa. Nima qilyapsiz? Belgisi qani? Belgisi. Buni qaysi dinga mansubligini men qanday bilaman? PK asl yaratganini topish uchun qulog'iga chalingan barcha dinlardagi ibodatlarni qilib ko'rishga qaror qiladi. PK bu qarama-qarshi chalkashliklarni angla olmay qiynalib ketganidan ko'ziga yosh oladi. Kimdir cherkovga oyoq kiyimda kirsa, boshqasi buning uchun jazolaydi. Kimdir sigirga sajda qilishni tayinlasa, boshqasi uni qurbon qilish kerakligini aytadi. PK juda ham qiynalib ketgandi va tezroq o'z sayyorasiga qaytishni xohlardi. Ibodatlarining birida PK Tapasvijining oldiga kirib, boshqaruv pultini ko'rib qoladi. Tapasviji esa u go'yoki ma'budning unga bergan bir sovg'asi ekanini aytib, u yerdan PKni haydab solishadi. PK bularni barchasini aytib berganidan so'ng, Jagu unga ishonmay, uni ruhiy kasalga chiqaradi. Qamoqxonadan chiqqanlarida esa bir keksa inson PKni qo'lidan tutib, xotini kasalxonadaligini aytib, PKdan pul so'raydi. PK pulni berib, Jaguga cholni qo'lidan ushlab turgan payt, chol kasalxonadaligi haqida yolg'on gapirganini aniqlaganini aytadi. Aslida esa uni ayolini tug'ilgan kuni ekani va musqaymoqqa pullari yetmay qolgani uchun bu ishni qilganini aytadi. Jaku bunga ishonmay, cholni orqasidan kuzatib boradi va PKning gaplari rost ekaniga o'zi guvoh bo'ladi. Shundan so'ng Jaku uni uyiga olib keladi. Bir odam raqamda adashib, tushuntirishiga qaramay, Jagudan bir bemor haqida so'rab, qayta-qayta qo'ng'iroq qiladi. Jagu to'yib ketganidan go'shakini olib, u so'ragan bemorni qazo qilgani haqida aytadi. Kekilsa, u noto'g'ri raqamga qo'ng'iroq qilganini aytsa ham, qo'ng'iroq qilavergani uchun uni mazah qilib, undan o'ch olganini aytadi. Bu holatdan PK ibodat qilgan vaqtlarida Tangriga murojaat qilishdan noto'g'ri raqamga tushganini va uni noto'g'ri raqam egalari mazah qilishganini tushunadi. Bu haqda Jaguga aytib berganida esa, Jaguda ajoyib fikr paydo bo'ladi. Jaguni Tapasvijining oldiga olib boradi. U yerda bir odam Tapasvijiga ayoli betob ekanini aytadi. Tapasviji esa unga 4000 km uzoqlikdagi Himolay tog'iga borib ibodat qilishini tayinlaydi. Shunda PK bu noto'g'ri raqamligini aytib, agar sizga farzandingiz muammosini aytsa, siz uni muammosini hal etasizmi? Yoki muammoingni 4000 km uzoqqa borib ayt, shunda yordam beraman deysizmi deya misol keltiradi. Tapasviji javobsizlikdan tushlik vaqti bo'lganini e'lon qilib, ibodatxonani tark etadi. Jaguni hamkasblari buni video tasmaga tushirib olishadi va bu televideniya bo'ylab shov-shuvga aylanadi. Bundan Jaguni otasini jahli chiqadi va PKni yoniga kelib, "Sen fitnachisan, do'zax azobidan qo'rqmaysanmi?" deya PKga jahl qiladi. Bu holatdan PK ko'p din boshchilari dinni tijoratga aylantirgani va bunda insonlarni qo'rqitishdan foydalanishlarini tushunib yetadi va buni tushuntirib berish uchun ularni imtihon bo'layotgan o'quv markazini oldiga olib keladi. PK u yerga ihson va ibodat uchun joy tayyorlab, o'quvchilar imtihondan qo'rqqanidan ihson uchun pul tashlab ibodat qilishayotgani va bu yoqda esa tijoratni zo'ri ketayotganini aytadi. Ammo shunda ham Jaguning otasi tushunishni xohlamasdi. Keyinroq otasi Jaguga undan uyalishi haqida Jaguga xabar yuboradi. Jagu mast holida PK bilan uyga qaytadi. PK Jaguni yoqtirib qolgandi. PK o'ziga ism topishni taklif qiladi va bir necha ismlarni qog'ozga yozib, qog'ozlardan biriga Jaguni sevishini yozadi va ism tanlashda yordam berishini so'rab Jaguga beradi. Jagu ismlarni ko'rib chiqayotgan payt, PKni isqoridan bitta oldingi qog'ozda Sarfaroz ismini o'qib qoladi va ko'ziga yosh oladi. Buni ko'rgan PK Jaguni qo'lidan tutib, Jagu bilan Sarfaroz o'rtasidagi bo'lib o'tgan narsalarni
va ularda muhabbati haqida bilib oladi. Ertasi kuni Tapasviji Pekinni bahsga chaqiradi va bahsda g'olib chiqsa, unga boshqaruv pultini qaytarishini aytadi. Peki Tapasvijining yolg'onlaridan birini misol qilib, Jagunning otasiga sarparoz haqida yolg'on gapirib, ularni muhabbatini barbod qilganini aytadi. Shunda Tapasviji uni sarparoz tashab ketishi haqida qilgan bashorati to'g'ri chiqqanligi haqida so'rab, Jaguga murojaat qilib, buni tasdiqlaydi. Shunda Peki o'sha kuni xatni olib kelgan bola, xatni qo'lida mushugi bor qizga berish kerak bo'lgani va u yerdagi qizning mushugini ushlab turgani sabab xatni adashib Jaguga berishganini aytadi. Jagu esa Tapasvijini musulmonlar yolg'onchi bo'ladi deya tuhmat qilgan noto'g'ri raqami sabab sarfarozga qo'ng'iroq ham qilmaganini aytadi. Jagu o'ylanib qoladi va bir paytlar sarfarozni Pokiston elchixonasida ishlaganini eslaydi. Ular Pokiston elchixonasiga qo'ng'iroq qilishadi. Alo. Sizlarda sizning ismingiz Jagumi? Pokiston elchixonasidagilar sarfaroz menga Dehlidan Jagu ismli qiz qo'ng'iroq qilmadimi deya har kuni qo'ng'iroq qilib so'rashini aytishadi. Qo'ng'iroqni sarfarozga ulashadi. Sarfaroz o'sha kuni nikoh marosimiga kelgani va u yerdan Jaguni topolmaganini aytadi. Sarfaroz. Shundan so'ng Pikega pulni qaytarib berishadi. Jagu Pikeni kuzatish uchun chiqqanida esa uni o'zi bilan juda ko'p kassetalarni olib olganini ko'radi. Jagu ularda nima yozilganini so'raganida, Pike qushlar, suvlar va boshqa yer tabiatidagi ovozlar deya javob beradi. Pike narsalarini tushirib ulgurmasidan avtobus ketib qoladi va Pike avtobus ortidan ketganida Jagu kassetalarni eshitib ko'radi. Kassetalarda faqat Jaguning ovozi yozilgandi. Jagu Pike uni yoqtirishini tushunadi. Pike o'z sayyorasiga ketadi. Qushlar, jonivorlar, tirbandlik shovqinlarini yozdi. U yerga kelib aldashni o'rgangandi va haqiqiy sevish bu sevgan insonini baxti uchun uni qo'yib yubora olish ham ekanini o'rgatgandi. Film shu yerda tugaydi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqida fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lish orqali bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang.